Assalomu alaykum, begomiz biznesi qiziquvchilar. Kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun 1 aprel 2022 yil. Chuvancha boquvchilarga, qiziqqanlarga kelajak chuvanchani tayyorlayapmiz. Hozirchilikni ko'rsataman sizlarga. Mana zichlik. Xuddi shunaqa zichlikda kilosini 50 mingdan sotyapmiz. Mana pasti go'sht holatida bo'lib qolgan. 70-80% chuvanchangi bor, 20-30% ozuqasi, ya'ni go'ngi bor. Qiziqqanlar telefon qilishingiz mumkin. Sifatli, sog'lom, yetilgan chuvanchaklar hammasi. Mana. Chuvanchani o'zini olaman deganlar uchun, baraka topaman deganlar uchun shunaqa kelajak chuvanchani tavsiya qilamiz. Siz ham zakaz bering va biz bilan o'z biznesingizni boshlang. Bunaqa zichlikni qanday qilib tayyorlash, qanday boqish, hamma sir asrorini o'rgatamiz. Telefon nomerlarimizni videomiz pastiga qoldirib ketamiz. Qiziqqanlar telefon qiling. Hamma siz yetilgan tuxum qo'yib, ko'payib yurgan chuvanchanglar. Sifati zo'r. Mana. Hammasi beliga belvoq baylab tuxum qo'yishga tayyor. Yangi boshlaydigan tavsiya qilaman, iloji boricha kattaroq chuvancha, yetilgan chuvancha olishga harakat qiling. Chunki kichkinasini boqish kerak, yangi joyga o'rganish kerak, qiynaladi. Kattasi ham tez o'rganadi, ham ishtahasi yaxshi bo'ladi. Tezroq tuxum qo'yib ko'payishga yordam beradi. Mana. Zichliklari zo'r. Sifati ham zo'r. Sotuvda bizda asosiy katta yetilgan tuxum qo'yib ko'payib turgan chuvanchaklar. Qiziqqanlar bemalol telefon qiling. Narxini kelishgan holatda O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bor. Qiziqqanlar bemalol telefon qilishingiz mumkin. Hammasi tetik ishlab ko'payib o'tishibdi. Qiziqqanlarga hamkorlik taklif qilamiz. Siz ham sifatli, tez ko'payuvchi, tez ishlovchan chuvanchaklar olib, o'z biznesingizni boshlang.
Hayır, selamet bulayım.